Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli futbol muxlislari. Barcha-barchangizni ekran qarshisiga yaxshiroq joylashib olishga taklif etamiz. Janubiy Koreya Xvason shahri Osiyo yo'lbarslari oq bo'rilarga qarshi bugun maydonga chiqishadi. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi U23 yosh toifasidagi futbolchilarimiz aynan mana shu o'yingohda Janubiy Koreya bilan bellashadi. Mana o'tgan uchrashuvdagidan ko'ra mazmunliroq o'yin namoyish etadi. Sababi avvalo bir-birini tanib olgan jamoalar va endi o'ylaymizki, bugun ham qiziqarli bahs va o'rtoqlik o'yini bo'lishiga qaramasdan terma jamoamizdan g'alaba. Yarmorolning g'arbida joylashgan bu shahar o'ziga xos o'sha fermalari bilan mashhur. O'yin atrofidagi fikrlar albatta uchrashuvdan yuqori harorat kutib qolamiz. Hozir O'zbekiston degan ovozlarni bu futbolchilarga ham ruhiyat bag'ishlaydi. Albatta uzoq Janubiy Koreyada ham Kamerun ustidan ishonchli g'alabaga erishdik. Jahon chempionati ishtirokchisi bo'lgan Kamerun ekanligini yaxshi bilasiz. 2-0 ta'kidlaganidek Costa Rica bilan oldinda bizni Koreyadan. Unga qanotlarda ham aynan koreyalik ham yurtlari yordam beradi. Uchrashuvga start berildi. Keling, biz jamoalar tarkibiga to'xtalamiz. Marhamat Muhammadiyor. Odatiy tarzda O'zbekiston terma jamoasi bugun mehmon va aynan hamyurtlarimizni tanishtirishdan boshlaymiz. Vladimir Nazarov darvozani qo'riqlaydi, 12-chi raqam ostida himoyachilar, 2-chi raqamda Said Azamat Mirsaidov, 3-chi raqam Dostonbek Tursunov, 5-chi raqamda Muhammad Qodir Hamraliyev harakat qilmoqda va 4-chi himoyachimiz Alibek Davronov 16-chi raqamda. Yarim himoyachilar 8-chi raqamda Ibrohim Ibragimov hozir. 10-chi raqamda demak Jasurbek Jaloliddinov jamoa sardori va yana bir yarim himoyachi Abdurov Boriyev 23-chi raqamda harakat qiladi. Hujum uchligimiz Ruslanbek Jiyanov 20-chi raqamda, 19 Husayin Norchayev hamda 11-chi raqam ostida Otabek Jo'raqo'ziyev. Jamoa bosh murabbiyi Timur Kapadze. 2-chi qavatda yaxshi o'ynay oladigan futbolchilarimiz bor. Said Azamat Mirsaidov ham yetib kelgan. Hozir esa to'p yetkazib berildi. Zarba yo'llanmoqda himoyachi. Chiziqdan to'pni olib olishdi. Bizning rejamizni va qarshi hujum tashkil etilishi mumkin oldinga borilyapti. Zarba yo'llandi va Vladimir Nazarov to'pni egallab oldi. Rikoshet natijasida bordi darvozabonimizga to'p. Zarba Halil Yo'ldoshev ham aynan milliy terma jamoa ixtiyorida. Hozir koreyaliklarning navbatdagi hujumi. Biroz avval aytib o'tgan chap qanot faol, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Jarima maydonchasi ichiga uzatma Jiyanovning pasi manziliga qadar futbolchilar o'ng qanotdan ular oldinga borishmoqda. Anjoye Jun jarima maydoni ichiga to'pni yetkazib berdi, lekin qolishiga imkon qadar to'sqinlik qiladi janubiy koreyaliklar. Jiyanovga to'pni yetkazib bermoqda. Ruslandan jarima maydonchasi ichiga bas zarbaga aylanib ketdi. Juda ham xavfli Kim Jeon Kun qaytardi hozir. Muqarrar jamoasi a'zosida a'zolar. Uzatma xavfli. Vladimir Nazarov to'pga chiqishda birozgina xato yo'l qo'ydi. Endi albatta bu vaziyatda himoyachi bilan dastur ma'noda noqulayliklar taqdim etib beradi. Xavfli vaziyat. Yaxshi.
39 daqiqa Jasur Jaloliddinov uzatma. İkinci qavatda zarba yo'llanmoqda. Xavfli chiqdi mana shu zarba. On top saqlanib turibdi. Zarba beradimi? Zarba berish kerak aslida. Yo'naltirildi, lekin darvozabon to'pni egallab olmadi. Takror yo'lini topib ko'rsatishyapti mana bunday vaziyatlarni. Xvang Jayevon jarima maydonchasiga chiqib cross, zarba imkoniyat qoldirmaslik kerak. Mana takror lavha. Anchagina xavfli hujum tashkil etildi hozir darvozamiz oldida. Va Muhammad Qodir Hamroliyevga to'p tekkan holda maydonni tark etgan. Koreya O'zbekiston 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi birinchi bo'limdan so'ng hisob 0-0. Tanaffusdan keyin yana qaytamiz. Bekjanov maydonda, Husayn Norchayev maydonda, katta ehtimol bilan Otabek Jo'raqo'ziyev zaxiraga olingan. Ha, aynan Otabek Jo'raqo'ziyev o'rniga Neftchi sharafini himoya qilayotgan Aidov o'ng qanotdan tashkil etiladi hujum. Yaxshi uzatma, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Bir yo'la 2 nafar futbolchimiz bor. Ulug'bek Hoshimov jarima maydonchasiga pas, zarba, gol! Mana shunday boshladi O'zbekiston Olimpiya terma. O'ng qanotdan oldinga borildi, bu yerda Jiyanovga zo'r pas berdi. O'ng qanotdan tashkil etilgan hujumda Norchayev ofsayd yo'q ekan unda. Mana takror ko'rib olishimiz mumkin. Husaynning o'zi pas bergan vaziyatda ham hech qanday ofsayd yo'q edi. Uzr so'rayman, Husayn Norchayev ekan uzatma muallifi. Muhimi gol kiritdik. Muhimi hisobni Husayn Norchayev jarima maydonchasiga yorib kirdi. Ulug' Ruslan Jiyanov esa zarba yo'llashda adashmadi. 0-1. Boshlashda oxirigacha emas. Ibrahimovdan navbatdagi pas. Denov jarima maydon ichiga to'pni yetkazib berdi. Zarba yo'llanmoqda. Darvozabon yana jamoasini qutqarib qoldi. Oldinga pas berdi. Yana bizning himoyachilar vaqtida qaytarishmoqda. Uzoq masofadan yo'llangan zarba esa Vladimir Shimov ham ba'zi-ba'zida qanotlarini o'zgartirib turibdi. Koreyaliklarda imkoniyat, ehtiyot bo'lish kerak. Uzatamiz. Yuqoridan to'p yetkazib koreyalik futbolchilar markazdan oldinga borishyapti. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Uzoq Kim Jong Heon xato bo'lishi mumkin. Yaxshi, mana shu vaziyatda bosim o'tkazish kerak edi. Va mana xatoga olib kelmoqda. Jarima maydonchasi ichiga cross, zarba kerak. Zarba yo'llanishi kerak edi. Uzatma. Janubiy Koreyaliklarda imkoniyat yuzaga kelmoqda. Kombinatsion o'yin o'ynadimi? Yo'q, to'g'ridan-to'g'ri zarba yo'llashdi. Super zarba bilan muvozanatni tiklayapti Janubiy Koreyaliklar. Darhaqiqat standartdan juda chiroyli tarzda foydalana oldi bu yerda koreyaliklar va gol urib ketishmoqda. Cho Hyun Taek ikkinchi raqamda harakat qilayotgan futbolchi, zaxiradan o'sha birinchi bo'lim avvalida maydonga tushganda u ham chap oyoqda mukammal zarba yo'lladi. Endi bu yerda bizning darvozaga to'p kiritilgan. Chap qanotdan O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi a'zolari hujumga o'tmoqda. Alisher Odilov zarba yo'lladi. Odilov yurtdoshlarimizdan navbatdagi hujum chap qanotdan imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba pozitsiyasiga chiqib boryapti. Ham yurtimiz zarba yo'llandi xavfli. Qadrli do'stlar, uchrashuv yakunlandi. Aynan shu nuqtada bahsga yakun yasashdan oldin bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Mana shu uchrashuvning muxlislarga yetkazib berilishi